Гуфт, ки раис, бо ман ки бошад, ҳамин весам гуфти бирод мегирам. Мана аз Чорбоғ, аз Тоҷикистон паҳлавон баромад, Фирдавс Қурбон. Ҳар душба як штур 500 сомонӣ. Омин, 1000 сомонӣ. Омин, bo'ldi. Bir tuya 1000 somon. Ҳамин штур, bir tuya 1000 somon bo'ldi. Firdavs Qurbon ustiga. Hoji Mahmarayim Firdavs ustiga 100 somoni qo'ydilar. Mahmad akamni o'g'lini ixtiyorida bilan Firdavsni nomiga 50 so'm. 91-yilda tug'ilganlar nomidan Firdavs polvonga 100 somon. Faxriddin mol bozorida savdogarlik qiladi, 100 somoni. Firdavsga butyonlik Turnali tog'ami nomidan 100 somoni. To'xtanglar, man bir solib qo'yib olay. Abdazim polvon Chorog'dan Jahon Varsirdan 300 somon Firdavs ustiga, rahmat uka. Ey polvon. Azimjon Varsirdan 100 somon. Ey, to'xtanglar. Abdazim polvon Chorog'dan, to'xtab turing, ey. Ilyos Farg'ona, Diyor Farg'ona. Bir Temirxonginami 300 somon. Omin, Allohu akbar. Ayting. Sherzod aka. Behruz Tojikiston, Fransiz, Proletar, Jabbar Rasulov. Hushudin Ro'ziyev O'zbekiston, har nishon Sulton. Deydi Uston. Sherzod aka. Як to'y 500 000. Omin, Allohu akbar. Mansur somoni. O forma никакого, ya. Toshmayoq qo'yib. Zulakbar polvonni chap qo'lidagi Takvitali Umar akani nomlaridan 100 somoni Firdavs ustiga. Azimjondan Umid polvonni ustiga 100 somoni. Akmal choyxonachidan Firdavsga 50 somoni. Avvalmay. Pistani yaxshi sotdingizmi? Abdulloni jo'rasi ekan, 100 somoni. Bironta yaxshi polvonni qo'yamiz, rahmat. Va Hoji Xaylla Hoji o'g'illari Zoirjon 100 somon berishlarga Firdavs ustiga qo'yinglar. Rahmat uka. Hojibona Xaylla Hoji nomidan 200 somon, bir zo'r polvonga qo'yaman. Qaysi biri Farg'onacha ko'tarsa yiqitsa qo'yaman. Turdali Hojibon nomlaridan taomiga kisa ketadi. 100 somon bir zo'r polvonga qo'ying. Abduvali tog'osidan Firdavsni ustiga 100 somon emas. Farruh Hoji Sayf Hojini o'g'illari nomidan 100 somon Firdavs ustiga. 100 somon Umid ustiga qo'yibdilar, rahmat. Mo'minjonni nomidan to'ybalar shu mana shu Erali bobo dehqon xo'jaligini a'zosi 1000 rubl qo'yibdilar, marhamat, rahmat. Bitta Shoir qonni o'g'li kelgan. Amirbek. Hoji Bobur duoni bersangiz, u Parvardigor ma'qul. Shoshma, shoshma, ey! To'ydan bitta narsa bermayman. Bitta gilam ber. Gilam ber. Rahmat. Rahmat, ma Rahimboy. Okey. Voy mehmonlar, mayli o'qiy albatta. Qolmasin, bolalari qolmasin, ular chunki uzoqdan kelgan. Humoyiddin Andijon Parvez Nijoni bir adyol ko'rpa 300 somoni. Amin. Allohu akbar. Ha, siz. Bildingizmi? Bir adyol ko'rpa 100 somoni. Amin. Allohu Hali akbar. yo'q. Polvon bilan O'zbekistonlik Ilyos polvonni usti 4200 somoni bir tuya bo'ladi. Oskar. Hop. Aziz do'stlar. Bundan oldin mana shu mikrofonda Ziyovoy hoji, Tojboy bol, Tojbo'li o'tirardi, bilasizlar. O'shalarni mevalarisi Zayniddin 100 somon buvomni nomidan bekatni ustiga qo'yiladilar. U odamni vaqtlari materiali mana bu Mariyani tirnog'i o'shanaqa qo'yilardi. Oyimchangizga yetasiz deb aytardilar, eslaysizlarmi? Ana shu odamni o'g'illari, nevaralari 100 somon beribdilar. Biza tengi Hasan buvomni o'g'illari Nusratullo bor edi. Xudo rahmat qilgan bo'lsin. O'shani u farzandi 100 somon Firdavs ustiga qo'yib o'g'illar. Beromon ichida qoladi. Ayting, yo'lchi bo'l. Javshin deydi da shu. Abdazim polvon Chorog'dan, Hoşa. Faxriddin Farg'onadan orqasidan tushgan yo'lchi bu. Ikkalasiga boyagi 2,5 ming, 3 minglik oladigan bir gilam 300 so'm. Amin. Mironshon xafa bo'ladi. Ayting. Mironshon. Man dakini chiqartiraverdim. Oyog'ini sindirasan. Bekzod polvon Bo'ragan, Bu so'rayman. Kamol polvon Bayurdan. Ikkalasiga quloq sol, hey, Jahongir. Ikkalasiga bir adyol ko'rpa, bir sportivka 500 so'm. Amin. Allohu. Rafael ma'lumni nevarasi Jahonbeydan Alpomishga 200 so'm. Ey do'stim, man boshida aytdim-a. Qo'lini chiqargan yiqildi dedi. Firdavs polvonni haqqini bering, yiqitdi halol. Aylantiring Firdavsni. Iskandar ma'lumni o'g'li Begzodjon 200 so'm pul beryaptilarki, bir zo'r polvonni qo'yasiz. Bitta yaxshi polvonni qo'yaman. Voy, mana shu telefon olayotganlar iltimos, sal-sal o'tirib, o'sha bermanglar xalqqa. Qarang, aka, chiqarib yuboring. Do'stlar, aziz mehmonlar, 53 o'g'il Boyjon akamning o'g'illari Jasurbek. Ota bobomni yorasimi? Bu Jasurbek. Bir tarafını bir o. Boyjon akamning o'g'lini ham Ya kim oldu? Xo'p. Raymonali hoji nomidan 100 somoni rahmat hoji Mehmonali, rahmat aka. Abdazimni ustiga qo'yibdilar.